Assalomu alaykum. UzReport TV da tezkor xabarlar bilan navbatchilik qismi ko'rsatuvining yangi soni. Tanishing bugun dasturimizda. Giyohvandlik moddalarini sotish, yetishtirish, olib yurish qonun bilan taqiqlanadi. Gerang oldim, stresslarda qiziqdim, shunga borib oldim. Chiqib ketaman deb o'yladim, qarasam kiyimlik yomon yo'lda ekan. O'g'irlik jinoyati tafsiloti. Mashina olib qochmaslik uchun tavsiya. Poytaxtga kirib kelayotgan dorilar to'xtatib qolindi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan muntazam ravishda giyohvandlik moddalari kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining tarqalishiga qarshi tezkor tadbirlar o'tkazilmoqda. Hozirgi lavhalarimiz shu haqda. Toshkent shahar Mirobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan giyohvandlik moddalarining savdosiga qarshi kurashish maqsadida tezkor tadbirlar o'tkazildi. Bu jarayonda 1998-yilda tug'ilgan fuqaro Yo'ldoshovning yonidan noma'lum kukunsimon modda borligi aniqlandi va xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Gerang oldim, stresslarda qiziqdim, shunga borib oldim. Chiqib ketaman deb o'yladim, qarasam kiyimlik yomon yo'lda ekanman. Bu xatoligini yoshlik qilib qo'ydim, o'zim bilmay. Bu narsani iste'mol ham qilish kerak emas, o'z qo'yib boshqa ham qilib yurish kerak emas. Bu narsa yomon oxir yo'l ekan, tushunib yetdim. Bu ish boshqa qaytarilmaydi, tushunaman. O'tkazilgan ekspertiza xulosasiga ko'ra, ushbu modda geroin giyohvandlik moddasi bo'lib chiqdi. Tergov harakatlari davomida ayon bo'lishicha 0.34 gram og'irlikdagi ushbu zahra qotilini fuqaro sotish maqsadida o'zida saqlab kelayotgan bo'lgan. Mazkur holat yuzasidan hozirda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlanib, tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Bu vaziyatda ham giyohvandlik moddasining insonlar qo'liga yetib borishining oldi olindi. Yo'qsa kim bilsin, yana qancha fuqaroning hayoti zaharlanishi mumkin edi. Eslatib o'tamiz, mamlakatimizda giyohvandlik moddalar savdosi bilan shug'ullanganlik uchun qonunga binoan sud hukmi bilan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. Toshkent shahrida kuchli ta'sir qiluvchi va psixotrop dori vositalarining noqonuniy savdosiga qarshi poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Erkin yo'l patrul xizmati maskanida to'xtatilgan Nexia o'z rusumli avtomashina yo'lovchisi Muhammad ismli shaxs xodimlarda shubha uyg'otadi. Xizmatimiz davomida Toshkent viloyatidan Toshkent shahriga kirib kelayotgan Nexia 3 rusumli avtolonni to'xtatib, ularning hujjatlari tekshirilganda haydovchi va yo'lovchilari o'zida shubha uyg'otganligi sababli 2 nafar xolislar ishtirokida ularni ko'zdan kechirildi. Transport vositasi haydovchining o'rindig'i tagidan selofan paketga o'ralgan psixotrop moddasi borligi aniqlandi. Hujjatlar rasmiylashtirilib, eng yaqin tuman ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Ulug'or tumanida 890 ta dona aminomentol kapsulalarini oldim. Kech payt soat 6:30 Toshkent shahar erkin postidan kirishdi. Yo'l transport xodimlari tomonidan to'xtatildi. Aybimga iqrorman, qilgan ishimdan pushaymonman, kechirishingizni so'rayman. Toshkentga ishim bilan kelayotgan edim. Yo'ldan 3 ta bolani oldim. G'allarol bilan Qataqo'rg'onni o'rtasida. Keyin kelaverishda erkin postda to'xtatishdi. Qarasalar ichidan bu bolalarni kiyimini paketini ichidan dori chiqdi. Mazkur holat yuzasidan Muhammad, Vali, Odil va boshqa shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 251-1 moddasi 3-qism bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ular protsessual tartibda ushlangan hamda ularga mazkur modda qismi bilan ayblov e'lon qilinib, sudning tegishli ajrimiga asosan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda mazkur jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda hamda ularning qolgan jinoyat sheriklarini aniqlash bo'yicha chora-tadbirlar belgilangan. Hurmatli yurtdoshlar, firibgarlardan ogoh bo'ling.
SMS orqali keladigan kodlarni hech kimga aytmang. Sizga qo'ng'iroq qilib o'zini bank yoki to'lov tizimidanman desa ishonmang. Bank va to'lov tizimi xodimlari sizdan kodlarni so'ramaydi. Instagram va Facebookda foizsiz kredit tezda oling degan yolg'onlarga ishonmang. Internetda ijaraga uy va boshqa buyumlarni olganingizda, sotib olganingizda oldindan to'lov amalga oshirmang. Sizga davlat tomonidan pul ajratildi degan yolg'on xabar SMS-larga ishonmang. Shubhali havolalarga kirmang. Bank karta ma'lumotlaringizni o'g'irlovchi virus bo'lishi mumkin. Internet, ijtimoiy tarmoqlarda qisqa fursatlarda pullaringizni ko'paytirib beramiz degan yolg'onlarga ishonmang. Ogoh bo'ling. Navbatdagi lavhamiz o'g'irlik jinoyati haqida. Undagi holatni tomosha qilib, siz ham hushyor tortasiz degan umiddamiz. Yakkasaroy tumanidagi ko'p qavatli uylarning kuzatuv kamerasiga tushib qolgan bu kadrlarda noma'lum shaxs qarovsiz qoldirilgan velosipedni o'g'irlab ketayotganini ko'rish mumkin. Bu kabi holat tumanning boshqa hududlarida ham sodir bo'ldi. Keyin esa velosiped egalari darhol Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga ariza bilan murojaat qildilar. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida ushbu jinoyatni sodir etgan shaxs qo'lga olinib, Yakkasaroy tumanidan tashqari Toshkent shahri turli tumanlarida ushbu turdagi jinoyatlarni sodir etganligi aniqlanib, dalil ashyolar olindi. Velosiped o'g'irlagan shaxs Yuriy ismli fuqaro ekanligi ma'lum bo'ldi. U muntazam kuchli ta'sir qiluvchi dorilarni iste'mol qilib, bu dorilarga pul topish maqsadida ushbu jinoyatni qilganligi aniqlandi. O'g'irlik qilgan paytimda kuchli ta'sir qiladigan doridan foydalanganman. O'zim qatta nima qilganim hali ham esimda yo'q. Ta'siri bu kuchli edi. Menga xumor qilgan sababi o'shaning uchun o'g'irlik qilib o'sha doridan olishim kerak edi. Velosipedlarni sotib puliga dori oluvdim. Dorini deb hamma narsaga tayyor bo'lganim uchun shunday pushaymon. Mana shu qilgan ishlaringa katta uzr so'rayman. Mana shu boshqa ish qaytarilmaydi deb va'da beraman. Mashina sotishim kerak, Qozog'istonga chiqib ketishim kerak edi bizaga. Pul zarildi-da. Biz unga ishondik. Endi qanaqa ishondik? Ishonqirab anaqa qilmasdan rasmiy ham oldi. Mazkur holat yuzasidan Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Ko'pchilik birovning avtomobilini haydasam hech narsa qilmaydi deb o'ylaydi, ammo shu yerda adashadilar. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga binoan boshqa fuqaroning nomidagi avtomobilni egasining ruxsatsiz haydab ketish qat'iyan man etiladi. Bunday harakat avtomobilni olib qochish deb baholanadi va Jinoyat kodeksining 267-moddasiga asosan jinoyat sifatida baholanadi. Tasavvur qiling. Avtomobil olib qochgan yigit 19 yoshda. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining transport vositasini olib qochish, ya'ni 267-moddasiga binoan bunday jinoyat uchun sud tomonidan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishi mumkin. Demak, o'zganing avtomobilini o'g'irlab jinoyat sodir etgan 19 yoshli yigit endi 39 yoshda ozodlikka chiqadi. Umrining gullagan davrini qamoqda o'tkazishga majbur bo'ladi. O'ylab ko'ring.
Bunday xatti-harakat bebaho umringizning zoyi ketishiga arziydimi? Ogoh bo'ling. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan avtomobil olib qochilmasligi uchun haydovchilar o'rtasida targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Avtomashina olib qochish bilan bog'liq jinoyatlarga tez-tez guvoh bo'lyapmiz. Asosiy sabab shoshib turgan haydovchi avtomashina kalitini o't oldirgichda qoldiradi. Ayrim hollarda eshik yoki yon oynalar to'laligicha ochiq holatda tashlab ketiladi. Jinoyatchilarga esa bu juda oson yechim. Sizni avtomashinangizni o'g'irlaydi va g'oyib bo'lishga harakat qiladi. Bu voqeani bilganingizda esa ular manzildan anchayin uzoqlashgan bo'lishadi. Ayni vaziyatda siz 102 xizmatiga qo'ng'iroq qilib holatni bayon qilasiz. Murojaatingiz asosida tezkor harakatlar olib borilib, kuzatuv kameralari orqali avtomashinangiz topiladi, ammo bust-butun hech qayerga ziyon yetmasligiga hech kim kafolat bermaydi. Avtomashina olib qochganlar yo'l transport hodisasi sodir etganligiga esa ko'p bora guvoh bo'lganmiz. Shu kabi holatlarni inobatga olgan holda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi haydovchilarga GPS vositasini ulashni tavsiya etadi. Uni o'rnatish orqali siz avtomashinangizni oddiy usul, ya'ni uyali aloqa vositangiz orqali kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Bu ma'lumot avtomashinangizni tezkorlik bilan topishga yordam beradi. Yo'l patrul xizmati inspektorlari ayni mavzuda haydovchilar bilan suhbat olib borib, GPS vositasining qulaylik tomonlari haqida tushuntirish berishdi. Hurmatli yurtdoshlar, avtomashinangiz daxlsizligi sizga ham bog'liq. Avvalo avtoulovingizdan uzoqlashar ekan siz barcha xavfsizlik qoidalarini esdan chiqarmang. Ochiq holatdagi yoki kalit o't oldirgichda qoldirilgan avtomashinalar jinoyatchilar uchun oson o'lja ekanligini unutmang. Siz UzReport TV'da navbatchilik qismi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Eslatib o'taman, ko'rsatuvimizni UzReport TV va Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining ijtimoiy tarmoqlaridagi sahifalari orqali ham kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni efir orqali ko'rishguncha, xayr, hamisha salomat bo'ling.